ilmsiz, ilmiy rivojlanishsiz oliy ta'lim muassasasi hech qachon u bu statusni oqlay olmaydi. Ayni kunlarda juda ham ko'pchilik abituriyentlarni va ularning ota-onalari, yaqin qarindoshlarini ham qiziqtirgan masala bu test jarayonlari. Bu yilgi test jarayonlarida yangiliklar ko'p. Demak, oliy ta'lim muassasasida faoliyat yuritayotgan xodimlarni bu jarayonga aralashishga imkoniyati yo'q. Buni hammasi firibgarlik. O'rta maxsus kasbni olish uchun, qaysidir kasbni olish uchun 6 oy yetarli, qaysigadir 1 yil yetarli, qaysigadir 2 yil kerak. Chunki birinchidan bu bizni oliy o'quv yurtiga ko'rsatadi, mana qanaqa sifat bo'lishi kerak. Ikkinchidan bu raqobat. Demak, bu raqobat ertaga talabasi qolib ketadi. Sifati pas bo'lgan o'quv yurti. Ta'lim sifatida o'qishda bu rag'bat o'sha 4lik stipendiya yoki 5lik stipendiya bo'lib qolmayaptimi? Uni sifatini jilovlashda aynan mana shu stipendiyani o'rni qanchalik bor yoki yo'q? Ta'siri juda ham bor. Negaki buni biz o'zimiz ko'rdik, mana shunday taklif bo'ldiki, nima uchun kerak diferensiallashgan? Birlashtirib qo'yaylik, bir xillashtirib qo'yaylik. Sifatli darsning eng asosiy omili bu pedagog o'qituvchi. Hattoki texnologiya ham emas. Bilimi, aynan bilimi. Assalomu alaykum. Bugun biz ta'lim to'g'risida juda ko'p suhbatlar qurmoqdamiz. Ayni kunlarda ta'lim olish, bilim olish, oliygohlarda tahsil olish juda ham qadrli, o'z ma'nosida esa qimmatli vazifalardan biriga aylandi. Mana shu misolda biz bugun Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri janob Majidov Inomjon aka bilan suhbatlashishga qaror qildik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Inomjon aka, vazirlik vazifalari va uning zimmasida bo'lgan yuklari yanada kengayib bormoqda. O'tgan qisqa davr ichida uning qoshida ko'plab markaz, bo'linmalar, yangi bo'limlari tashkil etildi. Kelgusida biz vazirlikda yana qanday yangiliklar kutishimiz mumkin? Ana shu oldiga qo'yilgan vazifalarni hozirgi kunda vazirlik uddasidan chiqyaptimi? Endi aytish kerakki, oliy ta'lim tizimidagi asosiy mana o'zgarishlarni, yo'nalishlarini o'tgan yil 2017 yili 20 aprelda chiqqan prezidentimizning 2909 qarorlarida belgilab berilgan edi. U yerda hamma yo'nalishlar qamrab olingan edi. Asosiysi bu ta'limda albatta sifati, oliy ta'limdagi sifat. Ikkinchisi bu qamrov masalalari. Uchinchisi oliy ta'lim muassasalarida moddiy texnik bazani o'sha bugungi zamon talablariga yetkazish. Va eng muhim masalalardan yana biri bu oliy ta'lim muassasasidagi ilm. Ilmsiz, ilmiy rivojlanishsiz oliy ta'lim muassasasi hech qachon u bu statusni oqlay olmaydi. Mana shu masalalar yuzasidan 2909 aytgan qarorimda har bitta oliy o'quv yurti bo'yicha dastur tasdiqlangan. Ya'ni nima ishlar, qaysi yillar 5 yillik dastur tasdiqlangan. Ana shu dastur doirasida ta'limni mazmuni bo'yicha, pedagoglarning sifati bo'yicha, qolaversa o'sha oliy ta'limdan keyingi ta'lim, ilmiy pedagogik kadrlar tayyorlash, oliy o'quv yurtining ilmiy salohiyatini oshirish, oliy o'quv yurtida ilmiy o'quv moddiy bazani yaratish, qolaversa infrastrukturani umumiy oladigan bo'lsak, talabalar uchun sharoitlar va hokazo. Lekin unga qaramasdan, u qaror chiqqandan keyin yana bir qancha qarorlar, farmonlar chiqdi. Xabarlaringiz bor, oliy ta'limga tegishli. Agar oxirgilarini oladigan bo'lsak, mana 5-iyulda chiqqan bu oliy ta'limni yana oliy ta'limda sifatni oshirishga bag'ishlangan, bevosita mazmunga bag'ishlangan. Ayni kunlarda juda ham ko'pchilik abituriyentlarni va ularning ota-onalari, yaqin qarindoshlarini ham qiziqtirgan masala bu test jarayonlari. Bu barchamizga ma'lumki, o'tgan yilgidan farqlanadi. Biz majoziy ma'noda 1-avgustni kutgan bo'lsak, endi bu gal 1-avgust emas, ko'plab kunlarni kutamiz. Nimasi bilan ko'proq farq qiladi? Test jarayonlari bu yil qanday o'tadi? Biz qanday yangiliklarni kutishimiz mumkin? Bu yilgi test jarayonlarida yangiliklar ko'p. Mana birinchidan o'tgan yili xuddi shu vaqtlari prezidentimiz tomonidan topshiriq qo'yilgandiki, qani bu test sinovlari shuncha gap so'z atrofida buni oshkoralikda oshirish kerak degan vazifani qo'ydilar. Taklif kiritildiki, mana testi natijalari bir kunda e'lon qilinsa. Xuddi shu sxemada texnologiyasi test markazi tomonidan ishlab chiqildi. Endi test sinovlari bir kunda bo'lmaydi, 15 kun davom etadi. 1-avgustdan 15-avgustgacha. Va bugun test topshirgan abituriyent ertasi kuni javobini biladi. Ya'ni necha ball
olgani o'sha test markazini saytida keyingi kuniyoq e'lon qilinadi. Lekin bu ballar demak umumiy mandatni anglatmaydi. Ball umumiy mandatni anglatmaydi. Lekin umumiy o'rnini uni ko'rsatib berish mumkin bo'ladi. Endi bu nimaga bog'liq bo'ladi? Bitta ta'lim yo'nalishidagi, bitta oliy o'quv yurtidagi agar hamma talaba bir kunda o'tgan bo'lsa, demak, keyingi kuni uje joyi ham aniq bo'ladi. Agar endi miqdoriga bog'liq bo'ladi. Agar bir yo'nalishda o'zi 2 kunga cho'zilsa, unda keyingi kunida bittasi javobini oladi, undan keyingisi boshqa qismi javobini oladi. Shunga bog'liq faqat. Bu yerda shuni aytish kerakki, uni o'rni o'zgarib qolmaydi. Uni balli fiksirovni oldi, u hech qanaqasiga o'zgarmaydi. Bo'ldi o'sha joy. Undan tashqari o'sha test jarayonlari bo'lib o'tadigan maxsus xonalar ham tashkil etilmoqda va kuzatuv kameralari deb eshitdik. Xona emas. Bu yerda demak muhim jihati birinchidan test oliy o'quv yurtini territoriyasida hududida bo'lmaydi. Binosida ham hududida ham bo'lmaydi. Ya'ni oliy o'quv yurtida umuman test jarayoni o'tmaydi. Oliy o'quv yurti faqat hujjatlarni qabul qilib oladi. Mana shu hujjatlar asosida ma'lumotlarni test markaziga yetkazadi. Bo'ldi. Qolgan hamma jarayon oliy o'quv yurtidan chiqib ketyapti. Undan keyin bu masala katta pavilyonlarda bo'ladi. Test o'tkazish, aytaylik, yoki katta stadion emas, sport zal deylik, yopiq inshootda, lekin katta maydonli inshootda. Mana Toshkent shahrini oladigan bo'lsak, Expo markazida. O'tgan yil ham tajriba bo'lgan. Expo markazida o'tadi. Undan keyin Olimpiya zaxiralari kollejida. Viloyatlarda oladigan bo'lsak, 2ta, 3ta, 4ta katta zallarda. Demak, bu zallarda qanday sharoit qilinadi? Birinchidan, talabalar bittadan o'tiradi. Bitta-bitta alohida o'tirishadi. Ikkinchidan video kuzatuv bo'ladi. Uchinchidan kirib kelayotganda ham o'sha video tasvirga olish bo'ladi hamda u dasturda video identifikatsiya, ya'ni kirgan shaxs aynan mana shu bazada bormi yo'qmi, uni ham aniqlaydi. Hamda endi tushunarli katta pavilyonda 300 ta, 400 ta, 500 ta, undan ham ko'proq odamlar bo'ladi. Ular sektorlarga bo'linib, har bitta sektorga alohida o'sha kuzatuvchilar qarab turadi. Undan tashqari video o'sha kuzatuv bo'ladi. Video kuzatuvdagi tasvirga olingan o'sha qandaydir tartibga to'g'ri kelmaydigan harakatlar natijasida ham u test bekor qilinadi. Shuning uchun bu jihatdan men o'ylayman, test natijasida obyektiv har holda bir-biriga nisbatan bahosini ko'rsatishga hamma sharoit bor. Endi o'shundan ham hozir mana savolingizdan kelib chiqyapti. Mana ko'rib turibmiz, juda ko'p holatlar bo'lyapti. Kimlargadir murojaat qilib, testda yordam berishdi. Undan ham ko'p xohlayotganlar ham shuni, ham yordam beraman deyotganlar ham. Bu hammasi ochig'ini aytganda bekor gap. Chunki mana shu tartibda mana oliy o'quv yurtida hech narsa o'tmaydi. Qanday qilib uni oliy o'quv yurtini mana test uchun hech qanday daxli bo'lmaydi. Demak, oliy ta'lim muassasasida faoliyat yuritayotgan xodimlarni bu jarayonga aralashishga imkoniyati yo'q. Buni hammasi firibgarlik. Nimaga bu yo'naltirilgan? Birinchidan oddiy firibgarlikka. Mana siz pulini bering yoki kimdir soddalik qilib kimgadir bor murojaat qiladi. Mana shu ishni bitqizib bering, u bitqizib beraman deydi. Shu bilan keyin yo yo'qotib qo'yadi u odamni, yoki yuraveradi, ana qaytarib beramiz, mana qaytarib beramiz qilib, bu firibgarlikning ming xil usuli. Qishda olib kirib qo'yaman, bahorda bo'ladi. Ha, hali qo'shimcha bo'ladi, u bo'ladi. Bu yerda nimaga hisob qilinyaptiki? O'zi kirib ketsa, kirib ketdi, mana bajarib berdim ishini deydi. Go'yoki. Vot kirmay qolsa endi mana shunaqa bo'lib qoldi, ozgina kutasan deydi-da, shu bilan yil davomida aldayveradi. Demak, ochig'ini aytganda, qachonlardir bunaqa shovvozlar bo'lgan bo'lsa ham, bu yil ularning imkoniyati yo'q. Qachondir o'sha ovozlar qaysilardir, balkim testga qandaydir juda ko'p texnik vositalar, boshqa nima
Makalar bilan aralashishi mumkin bo'lgan bo'lsa, hozir faraz qiling, katta pavilyonda kimdir kelib, kimdir kirib, kimgadir yordam berishi umuman aqlga bovar qilmaydigan narsa, aqlga sig'maydigan narsa. Pavilyonda o'tadigan, mana o'tgan yilgi tajriba ham ko'rsatdi. U yerda hamma masalan, qandaydir auditoriyalarga bo'lingan sharoit emas-da. Qayerdadir nimadir bo'lyapti, kimlargadir imkon berib qo'yildi, deylik telefon bilan yoki kimlargadir shpargalka bilan foydalanish yoki kimlargadir bir-biriga yordam berish. Uni tasavvur qilish mumkin alohida bo'lingan joyda. Bu yerda katta zalda hamma mana bu dasturxonga yoyilganday turibdi. Hammasi ham video yozuvda, ham kuzatuvchilar. Mana shunaqa sharoit borki, demak, o'zini kuchi bilan kirish mumkin. Bevosita mana kuchi bilan kirish mumkin dedingiz, lekin ballarni kam to'plaganlarda o'tgan yili mana bir marta ko'rdik biz, o'sha xalq tilida super kontrakt yoki oshirilgan to'lov kontrakti asosida ham o'qishga kirish imkoniyati paydo bo'ldi. To'g'ri. Bu yil ham bu takrorlanadimi? Bu nizomga kiritilgan o'tgan yili, nizomda turibdi. Birinchidan mana juda to'g'ri aytingizda, mana shu pulni ko'tarib yurib bir joyga kimgadir berib nima qilmasdan nizomni ko'rish kerak. Nizomni o'qish kerak. O'tgan yil qanday bo'ldi deb so'rasa, yaqqol shu. Mana o'tish chegarasidan o'tmagan, pastroq olgan. Birinchidan 4 ballgacha bo'ladiganlar 1,5, 2, 2,5, 3 barobar kontrakt bilan kirib ketadi. U boyagi ana firibgarlarga to'laydigan narxdan ancha kam. Endi oshirilgan kontrakt bor. Oshirilgan kontrakt ham o'sha ko'tarib yurgan pulini narxida. Oshirilgan kontrakt ham xuddi shuncha. Shunchalik kirishdan xohlasa, shuncha kiritish xohlasa ekan, shu puli bor ekan, borsin to'lasin buxgalteriyaga bo'ldi. Birinchidan aldanmaydi. Ikkinchidan bu pul borib foydaga tushadi. Oliy o'quv yurti ertaga uni shu o'qiydiganlarga ishlatadi. Uni hech yoqqa boshqa yoqqa ishlatib yubormaydi. O'quv yurtining sharoitiga o'sha bibliotekasiga, o'sha adabiyotga, o'sha ishlanmalarga va hokazo. Bu yil mana 15 kun davomida testlarini davom etishligi ko'pchilik yana bir ajoyib bir imkoniyat tug'dirish bo'lishi mumkin deb aytdi. Misol uchun bir vaqtni o'zida, bir yilni o'zida 2 yoki 3 universitetda, oliygohda imtihondan o'tsam bo'ladimi degan savollar ham paydo bo'ladi. Bu ham ko'rib chiqilyaptimi? U o'zi undaqa sharoit bu yilda ham bor, o'tgan yil ham bo'lgan. Bu oliy o'quv yurtlari asosan tegishli bo'ladi xorijiy oliy ta'lim muassasalariga, chunki ular imtihonni olish vaqtini o'zlari belgilaydi. Ular arizani olish vaqtini o'zi belgilaydi. Ya'ni bu bir vaqtga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun masalan, ularda borib topshirib, balliga qarab, imkoniyatiga qarab kelib keyin 15 iyulgacha biz ariza olamiz. Mana shu 15 iyulgacha u bitta emas, ikkita joyda borib imtihon topshirib keladimi, uni hech farqi yo'q. Aytmoqchi bo'lganim bu aynan mahalliy va milliy universitetlar misolida. Chunki bu yil qandaydir ma'noda bo'lishi mumkinki, milliy universitetni misol uchun imtihonlari 1-5 kunlikda yoki keyingi pedagogika universitetda esa keyingi 10 kunlikda bo'lishi. Yo'q, ariza olish 15 iyulda tugaydi-da. 15-chi ugaydi. Ariza olish bir vaqtda bo'ladi. Endi siz aytgan mexanizm yuritiladigan bo'lsa, uni tushunasiz. Uni nazorat qilib bo'lmay qoladi. Undaqa dvijen, undaqa harakat, migratsiyani, logistikani qilish juda qiyin. Bitta institutga testni oldinroq o'tsa, topshirdi-da, balini bilib, yo'q deb keyin boshqasiga o'tish. Hozir unaqa sharoit yo'q. Bu yil yangi o'quv yilini boshlaydigan talabalar uchun yana bir yangilik kutilib turibdi. Bu aynan o'sha ta'lim to'g'risidagi qonunni yangi tahrirda ishlab chiqilishi va u qonun loyihasi taklif etilishi kutilyapti. Mana shu jihat yuzasidan eski mana hozirgi amalda bo'lgan ta'lim to'g'risidagi qonun va yangi ishlab chiqilayotgan qonun loyihasi nimalar bilan farqlanyapti? Birinchi farqi mana endi loyiha haqida gapiryapmiz. Loyihada qonun osti hujjatlariga u yerda ko'rsatma berilgan edi, ya'ni buni palon tartib belgilaydi, buni piston tartib belgilaydi deb qonunni o'zida o'shani belgilaydigan me'yor kam edi. Hozir ko'proq qonunni o'ziga kiritilyapti bevosita, ya'ni qanaqadir mana tartib belgilanib qo'yilish kerakmi? U qonunni o'ziga kiryapti. Ikkinchi xususiyati mana juda ham oldingi qonunda
регламент бір өзгармас немаге кіртіп қойылады, жесткий тартып еді дейлік. Яғни, мұндай бір қайш қуақылық, қандайдыр яңге бір еліларды ізләш, яңге еліналышларды топыш, яңге шәкілілер, яңге тартыплар кіртіш жүді қиын еді. Қазір шүнге, олі оқуыртларыға, масалан, олі оқуыртын оладыған бұсак, яғни, каспи талымды ұмума оладыған бұсак, имконетлері кейін кейтірілады. Хамда албатта, ең мұхым бөрдегі өзгарышлар, үздіксіз талым тізімін өзі өзгар епті. Қазір мәні 11 елі, олдыңге қонды 9 елі еді ұмуми талым, енді 11 елі болады. Бұнан кейін, каспи талым, мәні орта мақсус каспи талымды оладыған бұсак, баяғы айтқанымды, жүдейім қаттық рамкаға қойып қойылған шартлар еді. Мәні 3 ел болды, фақат 3 ел. Лекен каспилар қар қылқы. Орта мақсус каспиді олыш үшін, қайсыдар каспиді олыш үшін 6 ел етарлы, қайсыгадар 1 ел етарлы, қайсыгадар 2 ел керек. Каспиді мұраккаплігі бар, оның ішідегі технологиялардың мұраккаплігі бар, ішіде органыш керей болған фанлардың мұраккаплігі бар, бақы қызы. Кейін айрым каспилар өзі мұраккап болмағаны білін, амали көнікманы олыш қиын қысқа вақытта. Яғни жүдейім қар қыл каспилар бар. Бізді үлгәрі, мәні 3 елді, қама касп 3 елдік. Үнда қасы өзі бұмейді. Мәні қозы бұям, өші вариатив болады. Вариатив. Қам 1 елдік, қам 1 елдік, қам 2 елдік, мәні орта мақсус касп. Талымы болады. Бұлай 11 елі талымдан кеген, тәкліп етілі өткен оқышылар. Лекен, құд үшінде, мәні қам 11 елі оқыштан кейін, екі айтайлік бая каспи талымдан кейін, барып әлі оқыртығы оқыш мүмкін. Екі каспи еді орта мақсусты алып, үшіліп, кейін яна әлі оқыртығы кіріш мүмкін. Бұнан ташқары әлі оқыртыларыды, мәні бүйілден сұртқы, кечкі талым шәкілләрі жар етілі епті. Бұям яңғы бұям. Өші, ұмам олғанда, қонында өзі барынасаны реализация болмаған қырралары бұ. Енді, яна қанағы қарай әмкөнеет. 11-ден кейін, каспи бір неман олды, орта мақсус каспті, ішілі әпті. Нечедір елден кейін оқышға, олы оқыртыға бар кіршім керек екендісі, мана шу сұртқы шүнге дәлді болады. Яны қорқмастан, ма қазырдан бір каспті, орта мақсус каспті егерлі алып, ішті, егәліп, ішті бошлап, көнікмәлерге еге болып. Кейін-кейін өзі малым бір қысым келеді фікірге. Бұ әлі талымды алыш керек екен деген фікірге. Әні өші қысымға үмкөнет болады енді. Бевасты мәне қазір мақсус сұртқы ва сұртқы болымлар тұғырысты кәпіріп өте? Мақсус сұртқы, сұртқы кечкі болымлар. Бұ бізі қайстыр тарихымызды, яқын тарихымызды Өзбекистанды ғам бөген, ва көпчілі бұны құш көрді, яна мәне шүріні тәшкіл етілі өткен. Қайсы юналышларды көпірақ сұртқы кечкі талым ва мақсус сұртқы юналышлары талым паулеті башланыш күтілмақты. Бұларыны келгі үсті рағбатландырыш үшін, қандай тізім білен, айтсек, мысал үшін, білім сұфатыны үшап тұрыш, оларыны келгі үсті бітіруші қылып, қақиқи бітіру сұфатты тамамлашын ердан беріш күтілмақты. Жө тұғыры савал болды, мәні қайсы юналышлар? Әлбатта, бірінші навбатта, әгер мақсус сұртқы нола деген болсак, мақсус сұртқы бұ асасан қазірді өзіда, ішіліп чықарышта мы, Екі дейлік талым муассасалары да. Асасан ішіліп чықарыш білен талым муассасалары ға тегішілі. Мәне мақсус сұртқы. Шүйерді орта мақсус малымат білен. Ішіліп келі әпті. Лекін іші олі малымат талап қаладыған іші асылыда. Бұ көп елден бері ішіліп келі әпті. Әні ұшалар үчін мақсус сұртқы қойылған. Немі үчін мақсус сұртқы. Бұ айнан кіреткен юналышыға мас болған ішті әшіләші керек. Хамда өші соқадағы орта мақсус малыматға еге болыш керек. Бұ талап немі үшін қойылды? Чүнкі ө 3 ел оқиды мақсус сұртқыда. Яны программа қысқартырылған. Немі үшін программа қысқартырылған? Чүнкі үнда бұ кәс бойынша, айнан шу бойынша орта мақсус малыматы бар. Үннан ташқару үнда амалияты бар. Яны практика қысқар епті мі үнда? Айрым мақсус фанларым өші өтілген мі? Демек өші 3 елік программа бойынша. Бұ ерді Гөя ке, мәне көпілі келетті, немі үшін енді, немі, мән башқа колледжді оқыған болсам, екі башқа кәсіпті ішіліген болсам, немі керамайын мақсус сұртқы? Мақсус сұртқының шарты шо. Шын үшінен бұ 3 ел. Әйінді мәне бүйілден, бұям, мәне президентімізді қойдылар да енді шо вазифаны. Масаланы қойдылар.
judayam zo'r mana ochilib qaysi yo'nalishlar deyapsiz? Albatta yana ishlab chiqarish yo'nalishlari. Endi bu yerda ishlab chiqarish real sektorini olamiz. Bu ham qishloq xo'jaligi, bu ham deylik qurilish, bu ham mashinasozlik, ham industriya, energetika. Xullas real iqtisodiy real sektori. Shu yerdan ko'proq bo'ladi. Chunki u yerda bugungi kunda ishlab turgan, bugungi kunda ma'lum darajada qandaydir malakaga ega bo'lgan ham bilib turibdiki, oliy ma'lumot endi albatta texnologiyalar murakkablashyapti. Yuqori texnologiyalar kelyapti. Kecha kuni masalan qaysidir konstruksiyani qilish uchun, qaysidir mahsulotni chiqarish uchun oddiy ishchi sifatida turib berish yetarli edi stanokni oldida. Bugungi kunda o'sha stanokni oldida u yetarli emas. Chunki u stanok endi dasturlaydigan stanok, u yechim qabul qilishni talab qiladigan stanok, u robotizirovanный stanok, to'g'rimi? U avtomatlashtirilgan. Kerak bo'lsa uni ishini olib qo'yapti. Kerak bo'lsa shuning uchun bilyaptiki vaqt keldi oliy ma'lumotni olish kerak. Ertaga bu texnologiyalar yana rivojlanadi. U umuman o'sha ma'lumotsiz bo'lmaydi. Nima uchun rivojlangan davlatlarda oliy ma'lumotlar salmog'i o'sha juda katta. Ya'ni o'sha bitirganlar ichida ko'pchilik oliy ma'lumotni oladi. Chunki texnologiyalar yuqori. Chunki busiz u ishlay olmaydi. Hattoki oddiy ishda ham ishlay olmaydi-da. Shu oddiy ish ham juda ham ko'p murakkab operatsiyalarni talab qilyapti. U hozir ko'rsangiz, masalan, oddiy taksistni olsangiz ham u bank bilan muloqotni internet orqali qilishi kerak. U boshqarilyapti radio nima orqali, u boshqarilyapti navigatsionniy priborlar bilan va hokazo. Buni ham hammasini bilish kerak. Qanaqadir buni uchun kerak bo'ladi malaka. Mana shu narsa odamlar uchun bizni doimo oliy ma'lumotni olishga imkoniyat sharoit yaratishimiz kerak vazifani bizni oldimizga qo'yadi. Ya'ni mana shu yurgan inson butun hayot davomida ma'lumot olish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Qaysi davrdan bo'lishidan qat'iy nazar. Hozir mana orasida aytib o'tdingiz kechki ta'lim deb ham. Kechki ta'lim ham bu aynan bir soha vakillariga mi yoki umumiy jamoatchilik uchun taklif qilinayotgan o'qish turimi? Albatta umumiy. Bu yerda qandaydir bir cheklov bo'lmaydi. Lekin kechki ta'lim shakli ko'proq to'g'ri kelish nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, mana katta ishlab chiqarish bitta joyda bo'lgan shaharlarda. Yirik ishlab chiqarish. Faraz qiling, agar biz hozir kechki ta'lim deb bir qaysidir shaharda ochsak-da, u yerda shunaqangi mutaxassislikni qo'yib qo'ysak-ki, bir shahardan emas, tumanlardan keladigan. Tushunarli, bu samara bermaydi. Chunki bu kechki ta'lim. Ya'ni nima hisobga olinyapti? Ishdan keyin vaqtda borib ta'lim olish. Uni uchun o'sha ishi ham shu joyda bo'lish kerak-da. Demak, kechki ta'limdagi ta'lim yo'nalishlari asosan bir xil funksiyalarni bajaradigan ishlab chiqarish bitta joyda konsentratsiya bo'lsa, eng qulayi mana shu. Bu yilgi o'quv yilida ana shunday kechki ta'lim qaysi hududda va qaysi sohada tashkil etilishi mumkin? Davlat komissiyasining qarori chiqdi. O'sha ko'rish kerak. Qani tajriba, qani ehtiyoj qanday bo'ladi? Qanday holatda bu samara beradi, sifatni saqlash mumkin bo'ladi. Shundan kelib chiqib ko'riladi. Mana bu yilgilari aytishim mumkin sizga kechki ta'lim O'zbekiston jahon tillarida, chunki tillarda sirtini nima qilib bo'lmaydi-da. Kechkida o'qisa qulayroq. Albatta, texnika universitetining Olmaliq filialida. Bu yerda kechki o'tgan yili ham birinchi marta tajribadan o'tdi. Endi Olmaliqda zavod shunday yonida. U juda qulay. Ko'p ishchilar. Mana Olmaliq uchun, masalan, mana shunaqa shaharlar uchun, ya'ni qandaydir sanoat ishlab chiqarishinimi yoki boshqa ishlab chiqarishinimi bitta joyda konsentrat qilgan mana Olmaliq uchun juda ham qulay. Ishdan chiqdi, bor. Keyin u oliy o'quv yurti bilan gaplashib olishi mumkin. Kimlardadir smenali o'qish bo'lishi mumkin. Ish bo'lishi mumkin-da, ular aytishi mumkin, biz smenali ishlaymiz. Biz
кечки сменда болганда мана вакытка коюп берейлер, биз күндүзгү сменда болганда палан вакытка коюп берейлер деп. Демек бул маслаш үчүн график болот. Маслаш үчүн графикти иштеп чыгарыш сак буйрутма кылышы мүмкүн. Мана шундай кылайлык. Өзү номи ам билесизми, кечки сменалы дейилген. Чүнкү умма алганда биз органганыбызда şu фикирге келдик ки, кечки дегени айнан кечкурун окутуш керек деген эмес. Айнан сменалар болсо. Албатта. Масалан, Ташкент шаарында болсок, метрополитен менен гаплашса. Булар айтса ки, "Йо, бизди хаммабызды бир кысмыбызды ишимиз өзү экинчи сменада өтөдү." Деса, демек уларга ошо кайсы сменага коюшту мослаштырыш керек. Ну, энди асосан албатта кечки, чүнкү окуу юрту үчүн ам бу кулайлыгы күндүзгү окуган вакыттан майдонлар маселеси бар. Окуу майдонлары маселеси бар. Бу кийинги немеге түшүптү? Экинчи смена эмес, айнан кечки. Бешлерден кийинги вакыт. Демек самаралуу пайдаланса болот. Самаралуу пайдаланса болот. Мен Ташкент Давлат Техника Университетинин Педагогика Университетинде, Самарканд Давлат Университетинде, Ташкент Виловат Чырчык Давлат Педагогика Институтунда. Азыр мен сүхбөт давамында сиз тактиклеп хам өттүңүз. Олий таалим муассасасына кириш рейтинги боюнча чет харижий давлатларда бу жүдө жогору. Бизде эсе негедир квоталарда дайым кам болуп келген. Мана шуну квоталарды кеңейтириш, чүнки 10-11 сыныфты бүтүрүп келеаткан жаштар хам жүдө хам көп болады. Абитуриенттер саны ар жылы ашып бармакта. Бевосита квоталарды ашырышлык маселеси хам көрүп чыгылыптымы? Квотаны ашырыш, умума камроуду ашырыш хакыда гапырадыган болсак, албатта бу коюлуптур. Биринчиден буну президентибиз коюптур, бу вазифаны камроуду ашырыш керек маселесин. Камроуду механик равышта ашырып болмойт албатта, бу түшүнүрлүү. Бу биринчиден моддий база керек. Экинчиден бу ошонго жараша окутуучулар салахияты керек. Үчүнчүден бу дейлик айнан олий таалимда бу жерде окутуучулар контингентини ҳам шартта йиғиб олиб бўлмайди. Бу шакланади. Кафедраны ўзи ҳам шакланиб боради. Битта кафедра бир нечта фандан дарс беради. Уларнинг методикаси, уларнинг илми ҳамма томонлама бу жерде шакланиш керак, жамланиш керак. У дегани, масалан, битта сапромат кафедрасини оладиган бўлсангиз, у ерга битта механик керак. У ерга битта дастурлоучи мутахассис керак. У ерга дейлик математик керак. Ва ҳоказо. Механика математика бўйича мутахассис керак. Мана шундай қилиб у шакланиш керак. Албатта асосийиси ўша материаллар қаршилиги. Ну материаллар қаршилиги ҳам кимдир металлар бойынша ихтисослашады, кимдир бетон бойынша ихтисослашады, кимдир башка материаллар бойынша. Умуман шунча көплеп бітіруучилар пайда болгандан соң, өзі умуман базар хам тайёрмы шунча кадр ва бітіруучиларни қабул қилишга? Сизлардин тажрибангизда мана көп көрамиз, Олий таълим вазирлиги кейинчалик бітіруучиларни шу ишга жойланиш масаласи билан хам шуғулланади, буни кузатиб боради. Кузатиб боради, мониторинг қилиб боради. Бу хориҷий тажрибада ҳам шу, олий ўқув юрти ўзини битирувчиларини меҳнат базорида жойлашини мониторинг қилиб бориши керак. Хориҷда ҳам, масалан, энг ривожланган давлатлардаги кучли-кучли университетларда ҳам улар мониторинг қилади. Улар энди мониторинг қилади, қани битирувчиларим ўз мутахассислиги бўйича бориб ишляптими? Қанчалик кучли бўлса, шунча кўпи бориб жойлашади, бозор шунча кўпини талаб қилади. Қанча у кучсиз орта меъёр бўлса, демак унга эҳтиёж ҳам, талаб ҳам худди шундай. Шу нуқтаи назардан олий ўқув юрти ўзи умумий олганда асосий мезон бу сифатли тайёрлаяптими йўқми, мана шу. Шунинг учун ҳам мониторинг қилиш керак. Лекин албатта олий ўқув юрти мақсад қилиб эмас, мана шу жойлаштиришим керак деб. Жойлашадиган даражада сифатли ўқитишим керак. Деп ҳаракат қилади. Деп ҳаракат қилади. Албатта. Охирги пайтда бизда умуман Ўзбекистонда турли вилоятларда, айниқса пойтахтда ҳам янги олийгоҳларнинг очилишлигини тез-тез кузатиб турибмиз янгиликларда. Айниқса хориҷий олийгоҳларнинг очилишлиги тезлашди. Мана шу мисолда сиз қандай қарайсиз? Хориҷий олийгоҳларнинг филиаллари ёки айнан ўзлари Ташкентда ёки бошқа вилоятларда иш бошлашлиги, нафақат хориҷий, балки хусусий олийгоҳларнинг ҳам пайдо бўлиши қанчалик сифатга, таълимга, Ўзбекистондаги мана шу таълим ислоҳотларига таъсир ўтказа олади? Ривожланган, айталик тан олинган университетлар хориҷий келиб бизда филиал очадими?
Qo'shma fakultet ochadimi yoki qo'shma dastur bilan o'qitadimi bu faqatgina ijobiy faktor. Chunki birinchidan bu bizni oliy o'quv yurtiga ko'rsatadi. Mana qanaqa sifat bo'lishi kerak. Ikkinchidan bu raqobat ular ko'paygan sari o'zi biladigan, o'zini hurmat qiladigan abituriyentlar u yerga boradi. Demak bu raqobat ertaga talabasi qolib ketadi. Sifati pas bo'lgan o'quv yurti. Bu juda ham ijobiy faktor. Chunki o'shanaqa raqobat bo'lishi kerak. Shuni ko'rishi kerak. Monopoliya bo'lmaslik kerak. Shunda u ko'radi-ya, mana boring ana san'at ta'lim muassasasi bo'ladimi, texnik ta'lim muassasalari, filologik yoki tibbiyotmi, zo'r xorijiy ta'lim muassasasi kelsa, zo'r bolalarni u tortib oladi o'sha yerga o'ziga. Unda ham sifat bor, ham iqtidorli talabalarni massasi kelib oladi. Buni ko'rgan boshqa oliy o'quv yurti, agar oliy o'quv yurti sifatida saqlanib qolishni xohlasa, demak sifatni ko'tarishga majbur bo'ladi. Undan keyin bu har holda tajriba. Mana qo'shma fakultet qilsak, oliy o'quv yurtining ichida boshqa xorijiy bilan buni bir maydonda bitta o'sha sharoitda ham bizni fakultet o'qituvchilar, o'quvchilar, talabalar, ham boshqa fakultet farq sezilib qoladi. Farq sezilgandan keyin ham o'qituvchilar qiziqadi. Nima uchun unday u yerda? Metodikasi bor, ta'limni tashkil qilish shakli bor. Buni hammasini yaxshi tomonini oladi-da. Bu shu tomondan ham men nazarimda eng katta foydasi hattoki shunda. Borib bizni o'qituv o'ylaydigan, fikrlaydigan o'qituvchi bormi, zaf kafedra bormi, dekan bormi, prorektor bormi, borib qiziqish kerak. Qiziqib, nimaga unday ekan? Bitta element oladi, ikkita elementni, uchta elementni bittadan emas, ya'ni boshqalardan ham olib nima qilib boradi, takomillashtirib boradi. Bu jihatdan mana oxirgi bo'layotgan oliy ta'lim tizimidagi o'zgarishlar berilayotgan imkoniyatlar shunga zamin yaratyapti. Ya'ni misol uchun qandaydir shaklni kiritmoqchi bo'lsa, biz ilgarigida yo'q, faqat mana shu metodikada qilasan degan yo'q hozir. Agar o'zi shuni joriy qilamansa, oliy o'quv yurtining avtonomiyasi kengaytirilyapti. Agar e'tibor beriladigan bo'lsa, oxirgi chiqqan hukumat qarorlari, prezident qarorlarida hammasida oliy o'quv yurtining avtonomiyasi kengaytirilishiga olib borilyapti. Demak, ular ana shu qaysi darslarni o'tishlik masalasini ham ilmiy kengashda hal qilishi mumkin. Mumkin. Endi bunday. Bor ma'lum darajada har qanday davlatda standartlar. U nomlanishi mumkin har xilcha. U akademik standart deydimi, akademik talablar deyiladimi, yoki qandaydir o'sha sifat organini talablari deyiladimi va hokazo. Lekin qandaydir ramka qo'yiladi. Mana misol uchun palon vaqt soatdan kam bo'lmaslik kerak. Palondaqa shakldagi ta'lim nimalari bo'lish kerak degan umuman ramishni nima qo'yiladi. Endi fanlarni deyapsiz. Fanni xohlagandek qo'ya olmaydi oliy o'quv yurti. Fanni qo'yishdan oldin u ma'lum bir mutaxassislikni, ta'lim yo'nalishini mehnat bozoriga chiqarishda u malakaviy ramkasi bo'ladi. Modeli bo'ladi. Ya'ni muhandis radioelektronik chiqazadigan bo'lsam yoki muhandis radiotexnik chiqazadigan bo'lsam, ishlab chiqarish bilan birga oldin malaka modelini ishlaydi. Nimani bilish kerak u? Nimani bilish kerak? Qanaqa ko'nikmasi bo'lish kerak? Undan keyin fanlar kelib chiqadi. Shu ma'noda u xohlaganidek fan qo'ya olmaydi. Shu ma'noda ko'plab talabalar savol paydo bo'ladi. Nega endi men misol uchun xorijiy tilni o'rganyapman-u, birinchi kursda oliy matematika nazariyasini o'rganishim kerak yoki nomutaxassislik fanlari bo'lgan ba'zi fanlarni o'tishim kerak, vaqtni yo'qotish emasmi deb ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda yozishadi. Mana shu jihatdan bunga qanday munosabat bildirsa bo'ladi? Bunga endi munosabatim qanaqa? Buni to'g'ri tomoni ham bor, ko'proq bu hali bilmaydi umumiy olib qaraganda.
Balkim bu bizni kamchiligimizdir. Boshidan talabaga butun 4 yilda o'qiydigan dasturini berish kerak. Mana chet tilda bor shunaqa tajriba. Butun dasturini berish kerak mana deb. Endi chet tilda yana tanlov fanlari ham ko'p. Unga imkoniyat bor. Lekin tanlov fanlari ham aynan shu mutaxassisni chiqarishga yo'naltirilgan. Endi bu aytayaptiki, oliy matematika menga kerakmi? Albatta, birinchi kursda u kerak emas. Lekin 3-chi kursda kerak-da. U 3-chi kursiga kelganida, misol uchun muhandisni oladigan bo'lsak, men o'zim muhandis bo'l, injener bo'lganchi, muhandis u 3-chi kursga kelganida unda keladi, misol uchun loyihalash. Qandaydir konstruksiyalarni loyihalashtirish. O'sha loyihalashtirishda qandaydir hisob-kitoblar bor. Shu hisob-kitoblarda matematikani aynan qandaydir bo'limlari kerak. Hozir misol uchun biz oliy o'quv yurtlari bo'yicha bu 2 yil, 3 yil bo'ldi. O'sha matematikani qaysi oliy o'quv yurti qaysi bo'limlari ko'proq kerak? Misol uchun kimgadir statistika ko'p kerak-da, hisobchi uchun misol uchun. Kimgadir mexanika uchun masalan tensor algebrasi yoki nochiziqli nimalar va hokazo funksiyalar i tak dali. 4-chi kursga kelganda unga aynan muhandislik vazifalarini yechish uchun ishlatiladigan sonli usullar bor. O'sha kerak bo'ladi. Sonli usullarni bilish uchun u 1-chi kursda o'tayotgan oliy matematikada qandaydir nazariyasini o'tib qo'yadi. Bu to'qilgan narsa bu. Bu to'qilgan narsa. O'sha to'qilganida bu tikilgan bir asar paydo bo'lganida bu nima kerak edi deganda asar paydo bo'lgandan keyin biladi nima uchun kerak bo'lgan edi u. To'qiydigan bo'lsa gilamni ipni qaysidir joyida oq, qaysidir joyida yashil nima uchun kerakligi hali ma'lum bo'lmaydi. Rasm chiqqandan keyin ma'lum bo'lib qoladi. Demak, kelgusida ana shu dasturlarni to'laligicha bir ko'rsatish, namoyish ishini kutsak bo'ladi ham. Bo'ladi. O'sha dasturni berilsa, endi shunda ham baribir savol tug'ilaveradi. Uni dasturni oldindan bersak ham, tushuntirsak ham kimdir aytadi, "Menga bu kerak emas-ku" deydi. Hech bo'lmasa bitirib ketgandan keyin aytadiki, "Men hayotimda hech bu kerak bo'lmadi-da" deydi. "Mana falsafani shuncha o'qidim" deydi. Umuman kerak bo'lmadi. Masalan, falsafani o'qiydi-ku. Chet tilda ham o'qiydi. U даже malakasi uchun ham kerak emas. Nima uchun kerak? Dunyoviy fikrlash uchun kerak. Fikrlash uchun kerak. O'sha masshtabni fikrlash uchun kerak. Undan tashqari mana shu xususiy oliygohlar bo'yicha fikringiz qanday? Xususiy oliygohlar bu birinchidan mehnat bozoriga misol uchun o'sha xususiy kapitalni olib kirish. Bu yaxshi narsa. Bu yaxshi aytaylik, juda zamonaviy moddiy bazani yaratishga, zamonaviy oliy ta'lim muassasasini yaratishga imkon beradi. Bu yerda endi faqatgina bitta masala, ta'lim sifatini nazorat qiladigan mexanizmlar mukammal bo'lishi kerak. Faqat shu. Qolgan hammasi plus. Ta'lim sifatini nazorat qilish mexanizmi bu mukammal bo'lishi kerak. Yaqin istiqbolda ana shunday oliygohlar ham O'zbekistonda ochilishi mumkinmi? Xususiy oliygohlar. Men o'ylayman, bo'ladi. Nafaqat mumkin, mumkinligi qonunda belgilanadi. U qonun agar uni mumkinligini ko'rsatadigan bo'lsa, demak mumkin bo'ladi. Demak ochiladi. Boshqa gap, birinchidan o'sha ochilishida qandaqangi talablarga javob berishi, standartlar belgilanadi. Uni ishlab chiqish kerak. Ya'ni talablar bo'lishi kerak. Talablar bo'lishi kerak. Menimcha bu oddiy sivilizovanniy yo'l bu talablar qo'yiladi. Shu talablarga javob berishing kerak. Bo'ldi. Marhamat, kapitalni qo'y, yarat. Endi u yog'iga ma'lum davrlarda uni talablarni bajarilishini kuzatib borilish kerak. Unga javob beryaptimi, ishlayveradi. Xuddi shunday ishlaydi. Biz kuni kecha mana ma'lum bo'ldiki, o'sha to'lov kontraktlari summasi bir karyani oshirildi. Va endilikda mana shu to'lov kontrakt summalari eng kam olish haqqini nechidir barobariga nisbatan hisoblab boriladi. Agarda eng kam olish haqqi oshsa, u ham oshadi. Mantiqan o'ylab qaraganda bu bilan stipendiyalar ham bir vaqtda oshadi, demak. Umuman olib qaraganda bir o'rtada qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan taklif ham bildirildi. Bu stipendiyasiz to'lov kontraktini ham to'lasa bo'ladimi? Umuman bu mana shu moliyaviy jihatdan bir yangilik kutilyaptimi? Talabalar uchun qanaqa imkoniyat yoki tanlov taklif etilishi mumkin? Endi stipendiyasiz bu talabalarni
o'zini deylik ijtimoiy himoyasi bu stipendiya. Stipendiya masalasi bu ijtimoiy himoya masalasi. Endi to'lov kontrakti oshish masalasiga keladigan bo'lsak, to'lov kontrakt miqdori o'zi har yili oyliklar, keyin eng kam oylik ish haqi indeksatsiya bo'lganda, u ham indeksatsiya bo'lib keladi. Chunki kontraktni ichida turibdi stipendiya, turibdi o'qituvchining oyligi ham. Demak, bular indeksatsiya bo'lgandan keyin avtomatik ravishda u indeksatsiya. Menimcha mantiqan ham to'g'ri, matematik jihatdan ham to'g'ri. U minimal nima qanchadir oshdimi? Demak, bu ham shunchaga oshadi. E'tibor qiling, oshadi faqatgina shu qismiga nisbatan qarang. Pedagogning oyligi bilan stipendiya, a undan tashqari boshqa xarajatlar ham bor oliy o'quv yurtida. To'g'rimi? Ana endi demoqchi bo'lganim, talabalarda ko'proq ta'lim sifatida o'qishda bu rag'bat o'sha 4lik stipendiya yoki 5lik stipendiya bo'lib qolmayaptimi? Uni sifatini jilovlashda aynan mana shu stipendiyani o'rni qanchalik bor yoki yo'q? Stipendiyani sifatiga hozir endi o'rni bor. Chunki hozir bizda differentsiallashgan stipendiya. 3lik stipendiya, 4lik, 5lik. Buni ta'siri juda ham bor. Negaki buni biz o'zimiz ko'rdik, mana shunday taklif bo'ldiki, nima uchun kerak differentsiallashgan? Birxillashtirib qo'yaylik. O'zi birxillashtirishda ham mantiq bor. Lekin mana ijtimoiy tarmoqda nima bo'lib, fikrlar juda xilma-xil bo'ldi. Ko'prog'i har holda differentsiallashgan bo'lishiga, ya'ni talabalarni o'zi shu nima kelyapti-da, differentsiallashgan stipendiya. Bu fikrim endi aytaylik absolyut mana faqat shu emas, boshqa fikrlar ham ko'p. Hozircha endi differentsiallashgan bo'lishi, boshqa gapki, differentsiallashganda farq juda katta bo'lmasligi kerak. Farqni juda kattaligi bu nosog'lom raqobatni vujudga keltiryapti. Bu o'sha nosog'lom xatti-harakatlarga ham differentsiatsiya bo'lib, differentsiatsiya kam bo'lish. Buning yo'llari ko'p. Masalan, hozir ham to'xtab turgani yo'q. Bir nechta variatsiyalarda bir qancha takliflar ishlab chiqilyapti, ko'rilyapti, muhokama qilinyapti. Lekin bu juda jiddiy masala bo'lgan uchun bo'ldi, mana bunday bo'ladi degan birdaniga yechim qabul qilish noto'g'ri bo'ladi. Buni har xil. Misol uchun bitta taklifimizda bor mutaxassis ishlab nima qilyapti? Xo'p, mayli, rag'batlantirish ekan. Rag'batlantiradigan mexanizmlarni oshiraylik deyapti. Fond qilaylik deyapti rag'batlantiruvchi. Nomli stipendiyalar sonini ko'paytiraylik deyapti va hokazo. Lekin hozirgi turgan nimadan siljish kerak bo'ladi. Endi siljish odatda qiyin kechadi. O'shancha. Demak, bunday istak bor va takliflar ko'rilyapti. Takliflar albatta ko'rilyapti, u ishlab chiqilyapti. Suhbatimiz yakunida yana bir narsani so'ramoqchi edim. Talabalarni ko'pchiligi aytadiki, bizni dars paytida davomat tekshirib kirishligi bezovta qiladi yoki bizni aytaylik har xil ijtimoiy tadbirlarga jalb etishligi, yoshlar ittifoqi jihatdan boshqasidanmi yoki qaysidir mehmonni kelib qolib, faollar zaliga hammani yig'ib, ma'ruza o'qishligi yoki shu narsalar xalaqit qiladi. Biz ham juda ham yaxshi sifatli darsni xohlaymiz deydi. Umuman olib qaraganda sizning tushunchangizda sifatli dars o'tish, ta'lim jarayoni qanday tashkil etilishi kerak? Sifatli darsning eng asosiy omili bu pedagog o'qituvchi. Texnologiya, texnika, bu deylik boyagidek qandaydir chetki faktorlar, bu hammasi ikkinchi darajali. Asosiy birinchi darajali bu o'qituvchini mahorati, o'qituvchini bilimi. Hattoki pedtexnologiya ham emas. Bilimi, aynan bilimi. Uni bilimini kuchli ekanligi, u bilimini doim yangilab borayotganligi hamda oliy o'quv yurtining o'qituvchisi albatta ilm bilan shug'ullanishi. Ilm bilan shug'ullangan doim o'zini bilimini yangilab boradi. Mana shu faktor. Boyagi sharoit bunda, bu ishig'ini aytsam bu bahona. Uni biz minimallashtirganmiz, unga buyruq chiqazib qo'yganmiz mana yaqinda. Undaqa bir chalg'itadigan nimalar bo'lmasligini. Lekin bular hammasi to'g'ri. Lekin eng muhimi emas. Eng muhimi bu pedagogni bilimi ikkinchi faktor, balkim bu birinchidir. Talaba o'zi motivatsiyasi. O'zi mana shu partaga o'tirdimi, auditoriya kirdimi? Men bilim olgani kirdim deb kelsa, oliy o'quv yurtiga men kasb egallayman.
bilim olaman deb kelsa, oliy o'quv yurtidagi ta'lim sifati bilasizmi? Bir karra oshadi. Faqatgina shu niyatni o'zida. Talabani o'zini niyatida, o'qituvchini mahoratida. Menimcha shu ikkalasi. Azizlar, bugun biz ta'lim to'g'risidagi barcha islohotlar, yangiliklar, test jarayonlarini yana qanday o'tishligi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi faoliyatiga bir nazar tashladik. Sermazmun suhbat uchun rahmat. Sizga rahmat.